Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xonqa tumani Navxaz qishlog'ida tabiiy usulda biogomus yetishtirib kelayotgan og'amizdan biogomus sotib olib, hozirgi kunda Gollandiyani Enzazadin kompaniyasining Shakira nomli achchiq qalampir urug'ini biogomusga keldi. Biogomus sifatlagan bu yil ikinci marta foydalandik. Biogomusu sifati zo'r. Görüp turganlaringizdan bir xatosiz hammasi unib chiqdi. Sizlarga ham shu biogomusdan foydalanishlaringizni tavsiya qilaman.